Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalining aziz muxlislari. Shifobaxsh obzallar, ya'ni vannalar. Allergik kasalliklarni davolashda shifobaxsh obzallardan foydalanish katta ahamiyatga ega. Ular ayniqsa terining katta qismi zararlanganda foydalidir. Bu muolajalar teriga yallig'lanish va qichishga qarshi ta'sir o'tkazadi. Shuningdek, organizmni kuchaytirib, davolanishning samaradorligini oshiradi. Bug'doy kepagi. 1-2 kg bug'doy yoki arpa kepagi sirlangan idishga solinib, 5 litr suvda 5 daqiqa davomida qaynatiladi. So'ng dokadan o'tkazib, issiq suv to'ldirilgan vannaga qo'yiladi. Uning ta'siri kepakli obzan terining qichishi bilan bog'liq allergik kasalliklarni davolashda yordam beradi. Obzan har kuni yotishdan oldin 10 kun davomida 15-20 daqiqadan qabul qilinadi. Iman po'stlog'i. Bu 1 kg iman po'stlog'i maydalanib, sirlangan chelakka solinadi. Ustidan 6 litr suv quyiladi va 15 daqiqa o'rta olovda qaynatiladi. So'ng dokadan o'tkazib, issiq suv to'ldirilgan vannaga qo'yiladi. Obzan yotishdan oldin 15 daqiqa davomida qabul qilinadi. Muolaja davomiyligi 10-15 kun. Uning ta'siri: iman po'stlog'idan tayyorlangan obzan yallig'lanish va yiringlashga qarshi oshlovchi ta'sirga ega. Suvlanadigan ekzema, sovuqdan allergiya va shirincha kasalliklarni davolashda yordam beradi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va kommentariya qoldiring.